Xo'p, hozir troslarini taranglashni tortdik. Basovkasini o'rnab qo'ydik. Hozir yurgizamiz. To'xtab qolayotgan ekan. Hozir ko'ramiz nima bo'lishini. Yo'ngni mana tozalayapti. Bir kunda necha mahal tozalayapti? 3 mahalmi? 5 mahal, ha? Bir sutkada 5 mahal tozalayapti. Bir sutkani 5 ga bo'lib rejim qilib qo'yishgan, o'zi avtomat yuradi. O'zi shu 10 minutda tozalab bo'ladi, o'chadi 10 minutda. Ko'rayotgan bo'lsalaring, chekkalari top-toza turibdi, faqat o'rtasida axlat bor xolos. Bu degani doim toza turadi degani. Mana shu go'ng 10 kunlik go'ng, 9 kunlik go'ng. Kuniga 800 kilo, 900 kilo yemayapti. Bu degani 800 kilo, 900 kilo axlat qilyapti degani. Shunaqa gaplar. Xo'p, mana roligini almashtirib qo'ydik, o'zi yuryapti, o'zi oldin yurmayotdi. Yemni to'ldirganimizda buksavat qilyotdi. O'sha buksavat qilmaydigan rolik qo'yib qo'ydik. Xo'p, mana o'zi yemini berib ketyapti. O'zi endi yemi to'la ekani tushyapti mana ozgina. Yemi yo'q joyga tushyapti. Qarang, yemi to'la bo'lsa yem bermaydi, o'tib ketadi. Hozir endi jo'jaligida sal ko'proq berish kerak, shuning uchun tozalab yormasa ham ustidan qilib berishyapti ekan. Zrosli bo'lganda o'zi tozalab yoradi, oxirida top-toza qilib qo'yadi. Tuxumga o'sha kiribdi. Yangi nishona mana. O'sha 3-4 kunda xudo xolasa ko'payib qoladi. Bugun nechchisi? 18 bugun. Buguni Hozir tagida ana rekasi bor, endi tuxumga kirishga 3-4 kun qoldi. Tuxumini ham tuxumga kirganda tuxum lentasini ham ligirovka qilamiz, uni ham syomka qilamiz.